Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House kuzatib borayotganlar. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida, Nikitinada joylashgan yaxshi mahallada, Maksim Gorkiy metrosiga yaqin bo'lgan joyda. Sifatli qurilgan uy 6,5 sotuv maydonga ega. Binoning umumiy kvadrati 900 kvadrat metr. Videoni boshdan aytib o'tishim kerak. Komentariyalarga ko'zim tushib qoladi. Bu uyga narxi 750 ming dollar. Chet eldan uy olmoqchi bo'lganlar, chet el saytlariga kirsanglar, o'sha yerda ko'plab variantlar bor. Bemalol o'sha yerdan ko'rishingiz mumkin. Bu uy shu Toshkentda uy olaman deganlarga mo'ljallangan uy. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanining Nikitinada joylashgan 6,5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 900 kvadrat metr. Ko'rib turgan joyingiz darvoza xonada 2-3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Bu uyi fasad qismi toza travertin toshlardan, sokillari mramordan qilingan. Hovlida letniy kuxnya hamda besedka bor. Uyi etak tarafiga yana bir qavatli imorat solingan. Uy joyda basen bilan turetskiy hammom bor. Hozir hovlini etak tarafiga o'tib, etdi ko'rsatib beraman. Bu joyda demak, hovlida bitta hojatxona. Bu joyda katelni bilan basenni filtri faqat bu bir qavatli imoratga tegishli bo'lgan. Katta imoratniki podvolda joylashgan, katelnisi mana dam oladigan joy. Ya'ni basen, turetskiy hammom, va hojatxona. Razmeri 10x 15 bu imoratniki. Demak, 150 kvadrat metr. Asnaviy 2 qavatli bino 900 kvadrat metr, qo'shimcha yana 150 kvadratli joyi bor. Binoning balandligi podvolni hisobga olmaganda 10 metr plus 3 metrli podvol bor. Demak, mana uy ichiga kirib kelyapmiz. Kirishimiz bilan chap tarafda xol joylashgan. Razmeri 6x6 36 kvadrat metrli xol. Bu birinchi qavatdagi xonalarni joylashish tartibi: o'ng tarafda kuxnya, stolovaya, zal, sanuzel hamda gostevaya spalniya. Bu xona oshxonaga tegishli. Bu joy razmeri 6x5,5. Yaxshi sifatli eshiklar qo'yilgan. Akbarga, akbarnichga tegishli bo'lgan. MDF eshiklar. Demak, chap tarafda zal.
Zalla razmeri 9'ga oldu. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va mehmonlar uchun yotoqxona. Patalog balandligi 3,5 metr. Demak, endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Birinchi qavatda xol, oshxona, sanuzel, mehmonlar uchun yotoqxona, ichida sanuzel bilan bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu xonalarni joylash tartibi. 5 ta xona bor. O'ng tarafdagi xonadan boshlayman. Bu xonani ikkinchi qavat uchun zal yoki yotoqxona qilib foydalansa ham bo'ladi. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda yana bitta spalniya komnata bor. İçide alakıda o zaman sanuzel bile. Ve kabinet uçun ajratilgan xona. Bu xona ota-onalarning yotoqxonasi. Ichida garderob hamda sanuzel bilan. Xonalarning patalog qismi atachentda ishlatilgan. Bu joyda mana garderobi. Garderob razmeri 2,5×3. Va alohida o'zini sanuzel. Bu joyda yana bitta yotoqxona var. Demek ikinci qavatda ikkita xonani ichida sanuzel yo'q. Bu ikkita xonaga mana ko'rib turgan joylardagi umumiy sanuzel hamda bu yerdagi uchta xonaga ikkita sanuzel. Bitta uyda shuncha sanuzelning nima keragi bor deydiganlar ham topiladi. Ularga javobimiz oddiy, qulay bo'lishi uchun qilingan. Xonalari orasidagi koridor razmeri 3 metr. Demak, uyi podvol qismiga tushamiz.
Bu mana podval kısmı. 5'te xonadan iborat. Chap tarafdagi xonadan boshlayman. Bu kattagina joy qoldirildi. Bu joyda trenajyorni qilib foydalansa ham yaxshi bo'ladi. Bu xona Damashni kinoteatrga mo'ljallangan. Chiro bitta xona bolalarga igravoy qilib foydalansa ham yaxshi bo'ladigan joy hamda xolodnaya komnata. Bu joyda tepli bo'l o'tmagan konservatsiyalar qo'yish uchun. Bu joyda uyi eng asosiy qismi isitish tizimlari o'rnatilgan 300 litr sig'imga ega bo'lgan bo'ldi hamda kotel rasheditelni bak nasos hamda santexnikalari juda sifatli qilingan shu 900 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan uyni bemalol isitib beradi. Demak bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan Nikitinada 6.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadrat 900 kvadrat metr hamda hovlini etagiga qurilgan bir qavatli imorat bor. Bu joy narxini videoni boshida aytib o'tdim. 750 ming dollar. Qiziqqanlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.